Xalqaro Nordik universitetida birinchi bosqich talabalari uchun Orientation Week o'quv tanishtiruv haftaligi boshlandi. Uning ilk kunida oliygoh vakillari talabalarga universitetning akademik va noakademik hayoti, qadriyatlari hamda odob-axloq qoidalarini tushuntirdilar. Shuningdek, uchrashuv davomida xorijda malaka oshirish imkoniyatlari xususida ham so'z yuritildi. Universitet 2023 yilda 12 ta bakalavriat yo'nalishi, 6 ta magistratura hamda 4 ta PhD mutaxassisliklari bo'yicha talabalarni qabul qilgan edi. 2024-2025 o'quv yilida esa bakalavriat yo'nalishlari soni 16 taga, magistratura va PhD mutaxassisliklari jami 20 taga yetdi. Shunga mos ravishda talabalar soni 6000 nafardan oshdi. Talabalar nega aynan xalqaro Nordik universitetini tanlashadi? Men Nordik universitetini avvalo anaqa Finlandiya bilan shartnomasi borligi uchun, xalqaro bo'lganligi uchun tanladim. Ularda ko'p davlatlar bilan shartnoma bor ekan. O'zim 2 yil bu yerda, 2 yil Koreyada o'qish niyatim bor. Qulay tariflari, o'sha work and travel dasturlari borligi uchun ham Nordik universitetini tanladik. Nordik universitetida vaziyatlari, sharoitlari talabalar uchun qilib berilayotgan imkoniyatlari yaxshi bo'lgani uchun mana shu universitetga to'xtaldik. Tadbir davomida finlandiyalik professor o'qituvchi ham so'zga chiqib, universitetning xalqaro tajribalarga asoslangan o'quv dasturlari sifatli ta'limni kafolatlashini bildirdi. I have been here. O'zbekistonga kelganimga 1 oy bo'ldi. Taassurotlarim juda yaxshi. Maqsadim haqida gapirsam, talabalarga oson va tushunarli shaklda dars bermoqchiman. Finlandiya oliy ta'limda ko'proq talabalarga e'tibor qaratadi. Bizda test tizimi yo'q. Ularga kengroq tushunchalar beramiz va ularning loyihalarini qo'llab-quvvatlaymiz. Finlandiyadagi talabalarimni Nordikka olib kelish niyatim bor. Ular o'zaro tajriba almashsa, menimcha yaxshi natijaga erishamiz. Xalqaro Nordik universiteti rektori ham talabalar almashinuviga alohida e'tibor berilishini aytdi. Talabalar almashinuvi bu o'sha Italiyaning Trento universitetida amalga oshiriladi. Undan tashqari esa endi bizda professor o'qituvchilarimiz, o'sha xodimlarimiz, rahbariyati ichida o'sha xorijiy mamlakatlarda o'qib kelgan nimalarimiz ham bor, dekanlar, mana prorektorlarimiz, mana shu Koreya Respublikasi bilan ham, Daegu universiteti bilan mana shunaqa bitimlarni yaqinda imzoladik. Mana shu Daegu universitetida ham birinchi kurslarimiz, qolaversa ikkinchi va uchinchi kurslarimizni bu yerda talabalar almashinuviga yuborish imkoniyatini qo'lga kiritdik. Undan tashqari esa hozir mana nemis tiliga alohida urg'u beryapmiz, chunki mana keyingi bosqichlarda biz mana nemis tili filologiyasini ochishga ham urg'u qaratgan holatda, bilasizlar, hozir O'zbekiston hamda Germaniya Federativ Respublikasi o'rtasida yana ham aloqalar kuchaydi. Shuningdek, talabalar 2 yil O'zbekistonda, yana 2 yil Amerika va Finlandiyaning yetakchi oliygohlarida tahsil olishi mumkin. Universitet rektorining bildirishicha, Finlandiya va oliy ta'lim muassasasi o'rtasida qo'shma ta'lim dasturlari muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Bunda o'qituvchilar Finlandiyaga borib, amaliy ko'nikmalarini mustahkamlab qaytishyapti. Qolaversa, mazkur davlatdan ko'plab professorlar universitetga kelib, dars mashg'ulotlarini o'tmoqda. Biz har yili yangi o'quv yilida katta komissiya tashkil qilamiz. Mana shu fanni hattoki bitta o'rinda 8 ta 10 ta ariza topshirganlar bor. Komissiya maxsus o'tiradi, haqiqatan ham shu fanni o'ta oladimi yo'qmi komissiya qarori asosida biz ishga qabul qilyapmiz. Uchinchi masala esa endi resurslar masalasi. Ya'ni ularga, talabalarga qaysi bilimlar, qaysi adabiyotlar orqali biz bilim berishimiz kerak degan masala. Sirtqi ta'limimiz bor. Sirtqi ta'lim hammada shunaqa odatiy holat bo'lib qolganki, o'rganib qolganmiz. Yiliga 2 marta kelinadi, bu yerda 1 hafta dars bo'ladi, bo'ldi. Yakuniy nazoratlarni o'tib yana qaytib ketadi. Yiliga 2 marta bilim o'rganib bo'ladimi? Shuning uchun biz har kuni bilim tarqatyapmiz. Ya'ni o'sha sirtqi talabalarimizga ham 6 dan 9 gacha Zoom dasturi orqali, mana hozir 56 ta gruppamiz bo'ladigan bo'lsa, guruhlarimiz 56 ta Zoom sotib olingan. Eslatib o'tamiz, yaqinda Xalqaro Nordik universiteti va UzReport axborot agentligi hamkorlikda UzReport jurnalistika, media va kommunikatsiyalar akademiyasini tashkil etgan edi. Akademiya jurnalistika bo'yicha bakalavriat va magistratura mutaxassisliklarida dual ta'lim shaklida faoliyatini amalga oshirmoqda.